Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Shodlik ko'chasida joylashgan 27-domning 14-kvartirasi sotiladi. Mana bu kvartira yaxshi joyda joylashgan, birinchi etajda joylashgan ikki xonali. Sizlarga qisqachagina qilib video обзор ni ko'rsatib o'tamiz. Kimga qiziq bo'lsa, kelib реальный ko'zlaring bilan ko'rib, xarid qilishliklaring mumkin. Qisqacha обзор ni boshladik. Bu kirish qismimiz. Kirganimizda kattagina koridor. To'g'rida esa balkonimiz mavjud. Mana bu joyda balkon. Ro'parada esa tualet, hammom bor. Bu joyda kattalar yotoqxonasi joylashgan. Buni yonida esa bitta mehmonxonamiz mavjud. Albatta, kelib ko'zlaring bilan ko'rib, xarid qilishliklaring mumkin. Do'stlar, bizni kuzatishda davom etinglar. Narx navosiga keladigan bo'lsa, kelishilgan holatda. E'tiborlaring uchun rahmat, sog' salomat bo'linglar.